Butun boshli bitta xonani faqat bitta kamerada nazorat qilishga nima deysiz? Kutib oling, Ezvizdan E4P modeli. Xo'p, ushbu kameramiz nimalarga qodir? Birinchidan, butun bir xonani 360 gradusda tasvirga oladi. Ya'ni xonadagi har bir burchakni bitta kamera yordamida kuzatishingiz mumkin. Ikkinchidan, kameramizda faqatgina odam harakatiga moslashtirilgan датчик движения si bor. Uchinchidan, bu kameramizda ham barcha Ezviz kameralar singari ikki tomonlama aloqa funksiyasi bor. Ya'ni dunyoning xohlagan chekkasidan telefon orqali kamera oldidagi odam bilan muloqot qilishingiz mumkin. Uchinchidan, kameramiz Wi-Fi tanlamaydi. Xoh Wi-Fi 2.4 Hz, xoh 5 Hz. Keling, kamerani ochib telefonga ulab ko'ramiz. Xo'p, kameramiz ichidan nimalar chiqdi? Kamera blok питания si, yaxshigina uzunlikdagi kabel, kamera va kronshteyn va qotirish uchun kameramizni o'rnatib oldik. Biz питания ni rozetkadan olganimiz uchun simi sal неаккуратно turibdi. Buni короб bilan chiroyli qilib, аккуратно qilib yasasa bo'ladi. Hozir telefondagi ko'rinishini ko'ramiz. Xo'p, telefondagi ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Kameramiz стабильно beryapti qimirlagan payt. Ezviz приложение sini o'zida har xil menyulari bor. Xohlasangiz запись yoqishingiz mumkin, xohlasangiz rasmga olib yoki mikrofonni yoqib gapirishingiz ham mumkin. Qarang, xonamizni полностью har bir burchagini tiniq ko'rsatib turibdi. Buni yaqinlatsak bo'ladi. Вот. Hozir kameramizning двусторонний связь ini tekshirib ko'ramiz. 1, 1, 2, 2. Ko'rib turganingizdek, kameramiz ovozi juda ham sifatli. Bu esa kameramizning telefon orqali eshitilishi va ko'rinishi. Kameramizning asosiy funksiyalarini qo'ldan kelguncha tushuntirib berishga harakat qildik. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Batafsil ma'lumot описание da. Keyingi video обзор larimiz Ezvizning ushbu kameralariga bo'ladi.